Assalomu alaykum, aziz do'stlar. Bugun sizlar bilan Rich Boy. Bugun sizlar bilan men birga video olaman. Mana mening do'stim Vizigus. Salom. Salom, salom, salom. Nima deyapsan? Assalomu alaykum bolalar, obunachilar. Bugun biz Rich Boy bilan video olamiz. Ketdik. Mana boshladik. Boshladik. Hozir Reels ham kiradi. To'g'ri, Reels Craft u ham kiradi va u bilan ham выживание qilamiz. Hozir u ham kirib olsin. Hozir yo'lda kelyapti. Vizigus, ketdik. Daraxt chopib turaylik. Oh. Daraxt. Shunchalik ham katta daraxt bo'ladimi? Nima bu? Imperiya qurishimiz kerak. Da, imperiya. Shu mavzuni aytish esdan chiqib qolibdi. Eh, tezroq, tezroq, tezroq chopil. Bo'ldi, yetar shu. O, mol. Men tosh kavlashga ketdim. Men ham hozir kavlayman. Men ham keldim, hozir kiraman bularni bazasiga. O, Reelscraft keldi. Salom. Reelscraft. Qanisan? Ha, uni. Reelscraft. Hammaga salom, sizlar bilan Reelscraft. Bugungi yangi videomiz imperiya quramiz videosini olamiz. Qani, o'yinimiz boshlandi. O, boshladik-da. Uchalamiz ham blogermizni, ya'ni men, Rich Boy. Da men ham Men endi kanal ochaman. Da men ham keldim, ular kelishyapti. Tugmalarim kichkina bo'lib ketibdi, nimagadir hozir do'stlar. Reels ham kirdi mana. Tezroq, tezroq, tezroq kavlan. Mana tugmalarimni ham yaxshi qilib oldim. Voy, sal pastroq gapir, meni obunachilarimga xalaqit berasan. Men obunachilarimga sen xalaqit berasan-ku. Ikkoving ham menikiga xalaqit berasan. Yo, sen nima deyapsan? Seniki hali yo'q-u. Men endi ochaman uni. Meni kommentariyamda bularning kanallari ham turadi. Nima, nima? Nima deding? YouTube kanallarini qo'yib beraman kommentariyamga. Mana Reels. Ha, tushundim. Meniki to'rtni aytsam, haqiqiy ismim Xudoyberdi, familiyam Kimyaliyev. Akkauntim nomi xuddi shunday, Kimyaliyev Xudoyberdi. To'g'rirog'i Xudoyberdi Kimyaliyev. Men har xil videolar chiqaraman, hayotda oddiy video chiqaraman, challengelar chiqaraman. Hattoki Minecraft o'yini o'ynayman. Yaqinda PUBG'dan ham video chiqarishni boshlaymiz. Meni masalan qornim ochib ketdi. Tez-tez. Avo, pastda mol yuruvdi, men o'ldirmoqdim. Borchi, ko'rchi. Men o'ldirib oldim. Ber amonga qiziqmasdan. E, sen Reels Craftmisan? Nima meni? Meni qornim juda Kechirsa, atiya qilmadim. Voy jonim ha. Avot urma. Man. Biz imperiya qurish kerak. Imperiya qurishimiz kerak. Hozir tosh kavlab olay. Kelishni boshlaydi. E, aytgancha bizga eng muhimi kirki hozir. Toshdan kavlab, toshdan quramizda, to'g'rimi? Hozir to'g'ri, to'g'ri. Men mana bu toshlarni qazib olaman. Kirkani kim berdi? Menga har Men berdim-u, ko'rmadingmi? Topar bilan birga. Qachon berding? Bitta crafting table yasab olay. Men pechka yasab olaman bitta. Men ham hozir yasayman, buni tezroq nima tursin. Ya, to'xtanglar, men toshdan Ha, tugadi. Men toshdan topor bilan kirka yasamoqchi edim. Bitta sen emas, biz ham. Ey, topor. Nima baqiryapsan? Toporni o'rniga qilich olyapman. Endi toshga olib o'tirish kerak. Endi bu ko'mir kavlab kelay men. Yur. Voy, kim qildi bu ishni? Hozir zombilar kelishni boshlaydi. Ha, sachib olamiz. Men tepani to'g'rilab kutaman. Men bu yerga kirkani o'rtab qo'yaman. Menikida bu ikki qismdan iborat bo'ladi. Men Zina qilib qo'ydim, chiqa beringlar. Ey, mana zina qilib qo'yganman, ey. Vizgus. Men To'g'ri bu yerda Ko'rmadingmi? Bu yerda qilmaymiz anaqani. Nimani? Imperiyani. Bilaman, biz birinchi o'rinda mayda narsalar kavlab olaylik. Oh. Mayoqqa kel. Ichida hozir. Tuya bor. Tuya bor. Qanday yo'q ekan, bor ekan. Ma. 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 Zombilar Kelishim boshladimi? Да, men bittasini o'ldirdim. Men yoydim. Men bo'lsam maytga. Mana bular ekan, uyimizda bor ekan. Yo, yo, ye. To'g'ri, qishlog'ida o'g'irlangan gaplar. To'g'rimi? Agar kimdir artefakt va qishlog'i videolarini ko'rsa, hech qilinmaydi. Moblar yo'qmi? Ko'zim yaxshi ko'rmayapti. Sizlarga ko'rinyaptimi bilmadim. Ular kechqurunda ko'rishi ham mumkin. Mana shunga kechqurunda ertaroq Oh, ko'rinadi. hozir men факел yasayman. To'g'ri. Voy. Nima bo'pti? Voy, kechirasan. Zombi ko'rmagan. Qishloqqa zombi ko'rmagan. Jonim judayam oz, ovqat bormi? Menga ovqat yo'q. Voy, voy, o'ldi. Men hozir qornim ochib o'lib qolaman. Qutqaringlar. Nima? Eh, Meni qornim och. Asab buzarlik bo'lyapti. Nega? Ah. Kimni qorni och? Meni ham qornim och. Men zombini go'shtini bo'lsa ham. Hozir men nima qilmoqchi edim? Да, bir Menda факел bitta bor. narsa qilmoqchi edim. Bo'pti, факел ingni berib tur menga, anavi kon kirib chiqay. Bitta yetarmi? Ana. E, oddiy tashlab bersang o'lasanmi? Sindirib yuborsang o'lasanmi? Ozgincha xatoliklar ketib qoldi, kechirasizlar. Ovozlar ko'p keldi. Ashta bitta do'stimning ona oyisi chaqirib Voy, qoldi. Creeper topdim. Creeper? Rahmat, qo'riq uchun. Nima? Menga Hali portlash gap yo'q, qoch. Narsalaringga tegmaymiz, qo'rqma. Bu narsalarimga tegishma men. Tekkayonmiz deyapmiz. U men teleport qilish yo'q bo'ldi bunda. Qayerdan topaman? Nega teleport qilamiz? What? Bu yerda hech narsa yo'qmi? Yaxshi ham qornimni to'yg'izib qo'ydi-yu. O'lganingami? Meni qornim judayam. Bu narsalarimga tegishmagan uni. Ey, mayda ko'mirni kelsa ham yo'q ekan. Ko'mirni kes qayerda bu? Ha, зато ko'mirni yarmi bittasi bo'lsa ham yo'q ekanda. Men o'lib qoldim, kechirasizlar. Men Oho, moblardi. Ey, balkim chekinarmiz. Yo'q, chekinib biz. Doyaman qornim. Yoshingga. Bu temir blok yasanglar, galim. Ey, men hattoki yurolmay ham qoldim. Go'shim ikki yarimta qoldi. Bitta o'lib Men tez. Ey, shu zombini go'shtini menga ber. Ikkita jon. Men o'rgimchak ko'rdim, qochdim. Ikkita jon. Mana qaka yoyaman. Yoy, bayman, bayman. Bayman dedim, yo'qol. Yo'qol, Voy, yo'qol skelet dedim. bor ekan. Skeleton yo'qol. Skeleton, yaxshilikda yo'qol. Voy, yarimta jon. Дух ing bizga yetdimi? Voy, Rahmat. Suyaklar uchun. Go'sht ber. Kimda go'sht bor? Menda go'sht yo'q, narsalarim turibdi-ya. Nechta jon kimda? Turibdi ekan. Yana biz urushamiz. Yog'och qilichim. Yarimta jon. Qilichimni olishibdilar, olib kelish. Men olganman, ani oldi. Olganmasam o'lay agar. Mana ko'rsatib ham beraman. Mana, hech narsa yo'q menda. Ko'rsatib qo'yman, videokus. Menda qilich yo'q. Yo'q, men narsalarimni olibsan. Olganim yo'q shu narsa. Menga go'sht tashlab ber. Ey, sal pastroq gapiringlar, ey. Qornim ochib ketdi. Ikkita go'shim bor. Ey, kimni Yarimta jon. kim крыса ga o'xshab tepaga chiqib oldi? Ani videokusda. Yarimta jon qoldi. Men deb o'ylaman, men крыса emasman, chunki obunachilarim meni крыса deb o'ylamaydi. Men tepaga chiqishim uchun bir крыса lik qilay. Ketdik. Men ana adillikka chiqmoqchiman uzra, do'stlar. Agar birorta no joy gaplar bo'lsa, gapiradigan bo'lsam, uzr, oldindan uzr so'rayman. 18 yoshdan kichiklar ko'rsin faqat. Yey, ha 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 ha. To'g'rig'i, cheksiz ko'raversin. O'ldim. O'lib ket. Yo'q, men o'laman endi. Nimaga o'lding? Endi men o'laman. Yo'q, men o'laman. Men o'lmayman. Men o'lmayman dedimmi, o'lmayman. Ana narsalaring turibdi. Oy, yo'q, endi ana o'laman. Creeper narada yuribdi. O'ldirdi meni. Eh, Relis Krab. Men hazillashib ikkita mush qiluvdim. O'lib. O, mayda qovoqchalar bor ekan. Demak, qishloq topamiz degan. Shu qishloq topishi shundaymi, a? Tekislikni qara. Oh, pastda Va kerak. ana tepaga chiqib qoldim. Voy, orqamdan zombi Yo, bobom rot. Uyda nimalar qilamiz? Voy, tepaga O'la ko'tarilmayapti. dedim. Bitta jonim qoldi, tez tez. Ey, menda bitta go'sht bordi. Menga ovqat ber. Hozir o'laman. O'zimga ham kerak. Bitta jonim qoldi. Qoch! Qoch! E, buni ninari yesa bo'lar ekan. Yo'q, qaydanam yebman. O'laman. O'lmadim. Bir narsa yedik. Zombini ko'zini yesa bo'larmikan? Anaqami? Anaqa. Menga ham ber go'shtini. Go'shim yo'qda. Zomin. Aynan. Skelet kelyapti ekan, bitta o'tiga ulaman hozir. Men mayda surib yuboryapman. Qara. Voy, men tepadan tushib o'lib ketdim. Voy, endi uni topib borishim kerak. Skeleton kelyapti. Да, mayat ediga. Otib tashladi, men chiqib ketdim. Voy, meni o'ldirib yubordi. Nima paydo bo'lsang bo'ladi-yu, nimachi ketdik? Chiqib ketib qoldi. Ana, возрождение bossang. Menda tong yotibdi desam, endi anaqa bo'lib ketdi. O'ldirib tong otyapti. Yes, va nihoyat. Narsalarimni olib kelib olaman. Hammadan qutulamiz. Qornim judayam och. Na, meniki to'qmi? To'q aytgancha, men qayta o'lib yubordim. Yes! Endi maza qilib yuguraman. Men narsamni olgan bo'lsang, omil ekan. Men o'zim ham o'lganman-ku, dovdi. Qayda olaman? Kim dovdi? Bunaqa nojo'ya gaplarni gapirma. Voy, cho'chqa bor ekan, men cho'chqani go'shtini ham yeyishga tayyorman. Sen o'zbeksan axir. Sen o'zbeksan. Ha, bo'pti, yo'q. Men cho'chqa. Sen musulmonsan axir. Cho'chqani go'shtini yeyish kerak. Ashta. Mana shu nima edi isming? Vizik usti gapiga kirish kerak. Tilim qurib. Rostdan-da bo'ldi, vizik o'zi narsalarni olib olish kerak. Urushmanglar. Bolalar, urushmanglar. Kimdir meni narsa. Cho'ta meni boltamlar nima ikkita bo'lib qoldi. Voy, men anaqa Teret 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 berayman. Nima? Ma. Urma. Ovozi ekan deb olib kel meni narsani. To'xta. O, inventaring kichkina bo'lgan. Ha, kichkina bo'ladi. Nima qilishni bilmay qolibdi. Bizniki. Tez tez. To'g'ri bo'l, baqirma. Bo'ldi, olib kel, olib kel, bo'ldi. Nima qilich seniki? Yaramas, qilichini olib kel. Urma, menda nima ayib? Olib kel unda qilichini. Yo'q, necha minut bo'lib ketdi? Do'stlar, shu yerda videomiz tugadi. Haligi imperiyaning ikkinchi qismini chiqaramiz. Videoning olim bo'ldi. Do'stlar, videolar tugadi. Videoning olim bo'ldi. Olim bo'ldi yani. Hamma chiqib ketdi. O'ynamaylik. Nima qilib? Meni ham xuddi shu narsa tarafdoriman.